Omad omadlilarga emas, balki mehnat qilganlarga kulib boqadi. Mana bugun 29-noyabr sanasida oson провода natijali yomg'iri, havo sovuq bo'lishiga qaramasdan natijalarimiz butun viloyatni qizdirib yubordi. Tanishamiz bir boshdan, ketdik mana. Denov 20 tadan 25 ta. Necha kunda? 2 haftada. Kelib kelgan nechi mana. Молодец. Aka, Oson права. Hammasi oson. Qaysi qishloq? 20 tadan 19 ta. Yo'q. Jizzax. Oqqamish 20 tadan 9 ta. Mana shu yigitimiz o'sha kun konkursimizda g'olib bo'lganda mana mutlaqo bepul tayyorlab o'tkazib berdi, to'g'rimi? 20 tadan 20 ta, kasbi qishloq. Yangi qishloq 20 tadan 18 ta. Qaroqo'ja 20 tadan 19 ta. Xo'ja Gaspi 20 tadan 20 ta. Xo'jayron 20 tadan 20 ta, 2 haftada. Maymanoq 20 tadan 20 ta. Без права есть, Qaraxo'ja. Молодец. Toshqo'rg'on 20 tadan 20 ta bir haftaga. Qoraqo'ng'irot 20 tadan 20 ta. Ortiq aka, layk bosib qo'ying. Kasbi 20 tadan 20 ta. Oson права oson. Mikrorayon 20 tadan 20 ta, birinchi o'rin. Jamshidon, sizga nechta? Do'stlar, Oson Права jamoasi yana o'zini qaynoq natijalari bilan siz bilan baham ko'rmoqda. Siz ham bizga ishoning, mana shunaqangi natijalarni qo'lga kiriting. Gapni kalta qilamiz, siz natijalarimizni ko'rishda davom etamiz. Do'stlar, videolarimizga layklarni bosib, sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Oldinda bundan ham qiziq videolar sizni kutib turibdi. Hammaga rahmat qo'llaganlar uchun.